Qadrli Baraka To'rtko'l kanali obunachilari, bugun sizlarga Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mol bozoridagi yem xashak narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. 2025-yil 29 iyun. Uyun. Assalomu alaykum, Islom, yaxshimisiz? Kunjara ancha so'm bo'lib turibdi? Kunjara shu baho, 7300. 7300 o'zgarmabdi. O'zgarmadi. Zo'r, zo'r. Endi shu bahoda qoladimi, xudo xohlasa? Molni aytganglar. Aytib brigadirdan xabaring. Islom aka, telefon nomerini ham aytib o'tamizmi? Nomer 99 333 16 16. Hamma o'zimiz boylar. Tilxat aslida. Kapaklar nalar bor, оптом ang. Islom aka bilan xabarlashaverasizlar. Kepakni xaltasi 80 ming so'm bo'ldi, opa. Kilosi. Bug'doy ko'tarilganning hisobidan kapak ham mindi. Hey. Bug'doy necha so'm? 2800 sotmadik. 3200 oldi bugun. Bug'doy ko'tarildi. Jugani necha so'm? Jigar 3,5 berib beramiz. Savdosini bilasiz. Assalomu alaykum. Kunjara necha so'm, aka? 7300. Telefon nomeri necha, aka? 97 561 87 87. Ko'proq olsa qaytib berasizmi yo 7200 berasizmi? 4 yilniki. Yana nima ular bor? Kepakli 80 ming. Kepak 80 ming, ay. Adresi kim? Ixtiyor. Savdosini bersin, aka. Yaxshi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Necha so'm ekan? Nima aralash? 3200, arda 3,5. Ha, aralashi 3,5, bug'doy 3200. Ava, juyan 5300. 5300. Kepaklar 3,5 ming so'm. Keyin nima bor? Juyan o'tamiz. Makka kepak bor. Makka kepaklar 6000 so'm. Bug'doy armana 3800 so'm. 3800. Yuranlar. Makkani o'zi necha so'm? 5,5 ming so'm Makkani o'zi. 5,5, ay. Ava. Makka yarmi necha so'm dedingiz? Makka yarmi 6000 so'm. 6000. Telefon nomeri yozib ketaver: 99 075 39 50. 075 39 50. Доставка bor. 500 kg ayonda доставка ketaveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Xabarlashaverasizlar. Ko'cha terrorasi mut. Yaxshi, aka, rahmat. Kim, aka, yaxshimisiz? Necha so'm aytib tursiz, aka? Bozor 13 bo'lib turibdi. Bizni подписчик laringizga kelasan. Qaytganda necha so'mdan berasiz? Mashina bilan olsa 11,5 beraman. Bo'lib olsa 12 ming. Lozim somon katta пачка. Bir 11 yilmalik пачка. Malamiz yurajamiz. Meydan murg'a sashin tarixi. Bu pritsepdan necha ne bor? Kip bor. 200 dana keladi. 200 dana. Adresi kim? Davron. Tamam, telefon nomeringizchi? 88 220 37 39. WhatsApp, Telegram hammasi bor, Bor. bog'lanaveradi. Telefonlashaveradilar. Bug'doy somonlar necha so'm? Bug'doyni 15 ming biz kelishamiz. 15 ming so'm. Jo'nishka pressingiz ham bormi? Jo'nishka bor. Jo'nishka 35. 35 ming so'm. 5 bo'lsa keladi. Davron bilan xabarlashaverasizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm ekan presslar? 40 ming so'm. 40 ming so'm. Доставка ham bormi? O, доставка bor. 32 dan boshlanadi доставка. Qaytib kelishib berasizmi? Ova, qaytib kelish beramiz. Qaysi? 40 ming so'm. Adresi kim? Jamshid, telefon nomeri necha? 4 373 23. Necha? 23 24. 24, ang. Xabarlashaverasizlar. Somonlar ham sizdanmi? Savollar egasi o'zi keladi. Bo'ldi.